Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun 28ni remontini boshladik. Zapchastlarni olib keldik mana. Masalasi rossiyskiy. Yangi val olib keldik. Mana bu nimalar bilan. Valimiz Xitoy 1.200.000 so'mga tushdi. Mana yuvibdi nimalarni. Yangi valni. Yangi shatun olib keldik bunga. Yana nima zapchast olib keldik. Mana buradan yangi nabor qilib keldik. Mana bu o'zini eski vali uzilgani. To'rtinchi nimadan ketgan do'stlar mana. Mana zapchastlarni olib keldik. $1.200.000 ga nimani olgan bo'lsa, bir 2 millionlarga zapchast olib keldik, ha, stop. Bu yog'i morgdan ham narsa olib keldik. 2 millionlarga zapchast olib keldik do'stlar. Mana bu uchun ham mazasi qochgan ekan. Ne olib keldik. Mana olib keldik mana. Qilib mana shu. Shunaqa gaplar do'stlar. Hozircha yig'ish boshladik.
Birazdan yaptım. Kubra'yı oldu ya. Oldu. Çatırdım. Yok ne diyorsun? Yok. Tek bir tane. Hadi. Yavaş ya. Hadi tek bir tane. Ha shuni AdSense kiritasiz-da. Nima kirasiz? AdSense kirib, o'sha kuzatuvchi degan joyga kirasiz, Instagram degan счет kiritasiz. Ammo keyin ana shu kerak 20 ga tashlab berasiz. Yangi kuchlar. Kanal ochgan. Счет ochib o'shani. Maqlayman deb. Jamshidga ayting, kirgizib beradilar. Bo'lmasa login parolni kirgizib beraman. Teknik? Hiç hangi teknik yaptıramam? Kaysını?